Assalomu alaykum. Bugun noodatiy suhbat, jurnalist va jurnalistlar suhbati. Men bilan BBC O'zbek xizmati jurnalisti Ibrat Safo va Amerika ovozi jurnalisti Navbahor Imomova. Xush kelibsizlar. Hurmatli hamkasblar, O'zbekistondagi o'zgarishlar va o'zgarmayotgan muammolar haqidagi fikringlar qanday? O'zgarishlar albatta sezilarli. Buni tan olish kerak. Men birinchi marta shu aprel oyida, shu yil joriy yilning aprel oyida birinchi marta keldim. O'zgarishlar boshlanganidan beri va haqiqatan mana shu bir eyforiya, qandaydir bir jonlanishni sezdim odamlarda. O'zi ham bahor payti edi. Va ayniqsa jurnalistlar orasidagi raqobat, jurnalistlar orasidagi qandaydir bir jo'shqinlik, shularni sezdim men. Va o'zlari bilan gaplashganimda ham ulardagi izlanishni qanchalik kuchli ekani va mana uchinchi kelishim bu yilni o'zida hali ham tan beryapman jurnalistlar bu yerda qanchalik mana ayniqsa O'zbekiston axborot agentligini aytadigan bo'lsak to'g'risini aytsam men hech kutmagandim bizda qandaydir hamkorlik bo'ladi yoki qandaydir yo'limiz kesishadi deb. Lekin sizlarni qilayotgan ishlaringizdan hatto mana biz BBC O'zbekda ham juda hayratda qolyapmiz. Mana Mamadali aka Mahmudov bilan qilgan intervyularingiz, sizda mana shu olib borayotgan seriyalaringiz va umuman jurnalistik tergovlarni olib borishlaringiz, shu Buxoroda qilgan chempion bolakayning oilaviy ahvoli haqidagi va boshqa materiallar, bu juda ham ajoyib va biz shaxsan men BBC O'zbek jurnalisti orzu qiladigan darajadagi jurnalistika bu va vatanni ichida bo'layotgani uchun biz juda ham havas qilamiz bu narsaga va ko'rib turganimdan juda ham xursandman bu o'zgarishlar. Endi O'zbekistonga nisbatan Amerika munosabatini, Amerikaning siyosatini yoritib kelayotgan jurnalist sifatida aytamanki, bu Amerika uchun juda muhim masala. Ya'ni siyosiy erkinlikni targ'ib qilish Amerika uchun hamisha birlamchi masala bo'lib kelgan. Endi u qay darajada bo'lgani bu boshqa. Mana Gulchehra Nurullayeva bilan, Gulchehra Nurullayeva Amerika ovozining sobiq muxbiri, uzoq yillar bizga ishlagan odam. U ham man etilgan edi uning ijodi. Hozir qaytdi mana yozuvchilar uyushmasiga, shimcha a'zolikka qaytdi. Bularni ularga befarq emas. Lekin o'z jamoatchiligimiz internetdagi yoki aytaylik o'zbek zabon O'zbekistonga qiziqadigan taraflar buni yaqindan kuzatadi. Ayniqsa Shukrullo aka bu qanday ularni shu tasvirlash qiyin. Ularning naqadar ahamiyatli inson ekanini va ularning ijodi O'zbekiston adabiyoti uchun qanchalik muhim ekanini. Bu kishi bilan intervyu qilmaslik, suhbatlashmaslik o'zi bir jinoyat. Va buni hozir qilayotganlaringiz bu juda ham bir savobli ajoyib ish va davom etadi degan umiddamiz. Bu adiblar hech qachon o'z xalqiga qarshi yoki o'z millatiga qarshi amal qilmagan, yozmagan. Aksincha, ular shu xalq farovonligi uchun yozgan va buni odamlar biladi. Bularni targ'ib qilish kerak. Mana Shukrullo aka hayotligida buni targ'ib qilish kerak. Ular juda ham bir nuroniy yoshlar hozir va Ibrat umuman kimnidir chetlatish, deylik, efirdanmi yoki ijoddan bu O'zbekiston uchun begona sanaladigan holat bo'lishi kerak hozirgi davrga kelib. Chunki biz o'zimizga nimani ravo ko'rsak, shunga loyiqmiz, to'g'rimi? O'zdamendagi ko'p saytlar ayni damda ozodlikdan ham faolroq. Haqiqatan faolroq, gapingizga qo'shilaman hozirda, chunki ularda bu yerda ishlash imkoniyati bor. O'shaning uchun qo'l ustun hozircha. Lekin BBC menimcha mana Amerika ovoziga akkreditatsiya berildi, Navbahor do'stimga va sizni tabriklayman. 100 ming tabriklar turibman bu safar. Va bizga ham shu imkoniyat berilsa, bu umuman matbuotni, umuman bu yerdagi so'z erkinligini yana ham yuqori darajaga ko'taradi. Bu hozir O'zbekistonning o'zidagi ommaviy axborot vositalari ham imkon qadar so'z erkinligini qo'llab matbuotda shu juda ham dolzarb mavzularni ko'tarib chiqishyapti. BBC shunday tashkilotki, xabar tarqatishdagi bir darsliklari maktabi juda ham butun dunyoda tan olingan bu. Amerika ovozining ham o'ziga xos darsliklari, o'ziga xos editorial, o'sha jurnalistik maktabi bor. Har bir tashkilotning o'ziniki bor va biz ayniqsa shu
O'zbekiston axborot agentligi bilan hamkorlikni yo'lga qo'ymoqchimiz, chunki bizda bir-birimizdan o'rganadigan jihatlar juda ko'p. Sizlar uchun sizlar bu yerda vatanda turib bizdan ko'ra ko'proq ma'lumotga egasizlar baribir va nima qayerdaligini bizdan ko'ra yaxshiroq bilasizlar. Biz ham o'z o'rnida, o'z navbatida sizga aytganimdek jurnalistik maktabidan qandaydir darslar berishimiz mumkin va o'zaro tajribamizni almashishimiz mumkin. Keyin yana bir narsa, bizda BBC Uzbekda shu xolislik, betaraflik juda ham katta bir qadriyatlar hisoblanadi. Shuning uchun biz qanchalik vatanparvar bo'lmaylik, o'zimizning shaxsiy hayotimizda qanchalik vatanparvar, fidoi odam bo'lmaylik, baribir mavzuga kelganda xolislik va betaraflik, obyektivlik va haqqoniylik bu birinchi o'rinda turadigan qadriyatlarimiz, bizning editorial, ya'ni redaktorlik qadriyatlarimiz. Mana shularni imkon qadar O'zbekistonda ham, O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida ham tatbiq qilsak yoki tatbiq qilishga biz hissa qo'shsak, menimcha yana ham yaxshi bo'lardi. Xorij matbuoti, Britaniya va umuman xorij matbuoti O'zbekiston haqida qanday fikrda? Aynan Britaniyani oladigan bo'lsak, menda shunday hollar bo'ladiki, men ingliz tilida ham, ba'zida rus tilida, ba'zida ko'pincha ingliz tilida xabarlar tarqataman va aynan O'zbekistonga bog'liq xabar chiqqanda meni chaqirishadi va o'z lavhamni tayyorlab beraman. Ularda qandaydir bir shablon deymizmi, eskicha qarash barib saqlanib qolgan. Hali ham bizdagi bu 2 yillik o'zgarishlarni ular uncha anglab yetishgani yo'q. Shuning uchun men imkon qadar yangi o'zgarishlarni ularga tushuntirishga harakat qilaman. Shuning uchun shu aprelda kelganimda ham ingliz tilida maqola yozdim. Toshkentda bahor degan, spring in Tashkent. O'sha yerda ko'proq kelajakka qarashga va o'tmishdan ko'ra kelajakka qarashga, endi yangicha bir varoqni ochishga O'zbekiston tarixidagi mana shunga bir harakat qildim. Oxirgi shu 1.5-2 yilning ichida juda ham ko'p, ayniqsa turizm borasida shu sayyohlar uchun ajoyib maqolalar chiqyapti va O'zbekiston top shu 10 talik ichiga kiradi endi turizm maskanlari sifatida deya. Ko'p Guardian yozyapti, Telegraph yozyapti, Spectator, juda katta-katta nashrlar O'zbekistonni bir chiroyli, bir jozibali mamlakat deya taxmin qilishyapti. O'zbekiston investorlarni chorlamoqda, lekin bizga nisbatan tashqarida fikr qanday, munosabat qanday bizga nisbatan? Va aynan sarmoyadorlar, aynan investitsiya borasida qonunlar qanday yo'lga qo'yilganligi, konvertatsiya, moliyaviy institutlarning qanday ishlashiga qarashadi. Va u yerda katta-katta konsultant firmalari bor, ular o'rganib buni investorlarga taqdim etishadi. Agar investorlarni chaqiradigan bo'lsak, endi bu sal boshqa mavzu, lekin qonun ustuvorligi har qanday sohada ham qonun ustuvorligi sezilsa, xorijliklar ana o'shanda qiziqadi. O'shandagina ishonch ko'proq bo'ladi. Chunki ular ham noqulay yoki noqonuniy qandaydir o'tmishda bo'lganidek bir mojaroli ahvollarga tushib qolishni xohlashmaydi. Ya'ni investorlar o'rganganida birinchi navbatda jamoatchilik nima deyapti deb so'raydi. Aytmoqchimanki, O'zbekistonda o'zgarishlar kimga kerak o'zi? O'zbekiston xalqining o'ziga kerak, to'g'rimi? O'zbekiston xalqining tizimga nisbatan ishonchi oshsa, rahbariyatga nisbatan ishonchi oshsa va konkret bir natijalar meva bera boshlasagina, keyin tashqi dunyo ham shunchalik qiziqadi. Mana hozir aytyapmiz, xalqaro tashkilotlar, investorlar shoshmayapti O'zbekistonga kirishga, chunki ular ko'rmoqchi. Xo'sh, mana O'zbekiston hukumati katta islohotlar dasturi bilan chiqdi. O'zining kelasi 5 yillikda nima qilishlarini belgilab oldi. Endi mana shu qadamlar mamlakatni qayerga yetaklamoqda va nima, mana hozir 2 yil bo'lgan bo'lsa, yaqinda mana Samarqand inson huquqlari bo'yicha Osiyo forumi kechdi, o'sha yerda ham 400 mehmonni eng qiziqtirgan mavzu bugun O'zbekistonda nima o'zgardi, bugun O'zbekiston jamiyat qanchalik erkin. Mana sizga, menga o'xshagan jurnalistlar bu mehmonlar bilan gaplashganida, bizni qanchalik e'tirof etasiz O'zbekistondagi o'zgarishlarni, qanchalik tan olasiz bugungi o'zgarishlarni deb so'raganda, investorlar ham u yerda, investorlar ham qatnashdi va xalqaro tashkilotlarning vakillari ham siz menga ayting, qanday o'zgarishlar bo'layotganini deyishyapti. Chunki O'zbekiston haqida hali ko'pchilik, mana hozir bir aytganidek, yetarlicha ma'lumotga ega emas. Ayni damda bu boshqa jurnalistlarga ham qandaydir qanot bag'ishlaydi.
va ayniqsa mana biz bilan sizning orangizda UZA bilan BBC orasida yoki Amerika ovozi yoki xohlagan kunuz deysizmi o'rtamizda mana shu jurnalistik birdamlik bo'lsa, solidarnost, bir-birini qo'llab-quvvatlash, bir-biriga yordam berish, huquqlari toptalgan paytda darrov unga himoyasiga chiqish. Mana shu narsalar g'arbda juda rivojlangan. O'zaro kasaba uyushmalari, bir-birini himoya qilish umuman uslubi juda rivojlangan. Mana shuni O'zbekistonda ham aynan hozir kuchaytirsak, jurnalistlar katta kuchga aylana oladi. Va mana aytyapmiz, biz avvalda aytardik, O'zbekiston hukumati hech qanday munosabat bildirmadi deganiga. Lomim dema. Chunki agar gapirgisi kelsa ham gapirishga qo'rqardi, menga tepadan qandaydir nima bo'lib qolishi mumkin, bosib qolishi mumkin deb. Lekin hozir gapiradigan odamlar shukrki bor va haqiqatdan kelajakka qarab ish tutayotgan islohparvar, mansabdor shaxslar bor. Bu shaxslar davlat idoralaridagi shaxslar baribir xalqning oldida javobgar. Biz esa xalq tomonidan turib savol so'rayapmiz. Ya'ni o'zimiz zerikkanimizdan yoki qandaydir bir shaxsiy savol bermayapmiz, balki aynan xalq manfaati uchun qandaydir foyda keltiradigan narsa uchun so'rayapmiz savolni. Shuning uchun mana shu an'anani ham rivojlantirishga biz xorijiy matbuot vositalari yordam berishimiz mumkin. Chunki Amerikada, Britaniyada bu oddiy hol. Xohlagan siz bosh vazir deysizmi, boshqa deysizmi, savolga tutishingiz mumkin va ular javob berishi shart. So'nggi vaqtlarda vazirlar, hokimlar ommaviy axborot vositalari bilan hisoblasha boshlashdi. Savol bera oladigan, savolga tuta biladigan jurnalistlar ko'payishi kerak. Mana men o'zim ham guvohman, vazirliklarda soatlab press-anjumanlar bo'lyapti. Vazirlar soatlab o'tirib, jurnalistlarning savollariga javob berishga harakat qilyapti, o'z pozitsiyasini tushuntirishga harakat qilyapti va tushunishyaptiki, bundan ular manfaatdor. Ya'ni hukumatga ham yaxshi professional media kerak. Ularga ham o'zlarini tushuntiradigan platforma kerak. Jurnalistlar talabchan bo'lishi kerak. Talabchan bo'la boshladi va endi to'xtab qolmang, faqatgina oldinga yuring demoqchiman. Men masalan, bu internetda haqiqatdan agentliklarni oladigan bo'lsangiz, tan berish kerak, yaxshi, juda ham ajoyib maqolalar, jurnalistik surishtiruvlar chop etiladi, lekin televideniyani ko'rsangiz, g'arbda ishlagandan keyin, g'arb televideniyasini ko'rgandan keyin bu yerga kelsam, albatta televideniyani qo'yaman va shu xabar ko'rsatuvlarni ko'rishga harakat qilaman. Sovet davridagi usul bu yerda. Hali ham shu faqat yutuqlarni bo'rttirib tarqatish, buni foydasi yo'q baribir. Ko'proq reytinglar degan narsa paydo bo'ldi O'zbekistonda. Men bunga masalan ijobiy o'zgarish sifatida qarayman. Reyting degani bu masalan o'sha media bozor bor va u yerda xaridor sizni qanday baholamoqda. Bilishimizcha mana yaqinda e'lon qilingan reytinglarga ko'ra Zo'r TV bilan Sevimli TV oldinda. Zo'r TV eng ko'p tomosha qilinadigan, adashmasam, kanal va Sevimli kanalining zamon ko'rsatuvi hozir O'zbekistonda eng ko'p tomosha qilinadigan informatsion dastur. Shuning o'zidan bilish mumkinki, O'zbekistonda demak, tomoshabin, informatsion xaridor, iste'molchi qaysidir darajada hozir to'g'ridan-to'g'ri baho bera boshladi. Bu yaxshi. Rag'bat bo'lishi uchun ko'proq u yerga tijorat ham aralashgan bo'lishi kerak. Shuning uchun monopoliya ham yomon narsa deyiladi bu hamma sohada. Biznesda deysizmi, matbuotda ham. Masalan, siz bitta telekanalni davlatniki deya uni ushlab turadigan bo'lsangiz va o'sha eskicha usulda ishlayveradigan bo'lsangiz, bu yoqda tijoriy boshqa kanallar chiqib yotibdi. Ularning reytingi siz aytgandek oshib ketaveradi va bu eskiligicha qolaveradi. Shuning uchun zamonga moslashib olib borish kerak ishni va o'sha nima deydi, rahbariyat qandaydir zamonga moslashish kerakda, hozirgi islohotlarga, o'zgarishlarga moslashish kerak. Biz mana obuna haqida bu yerda juda ko'p tortishuvlar bo'ldi. Gazetalarni oladigan bo'lsangiz, bu dahshatli tarzda deb aytgan bo'lardim. Bu yerda qandaydir diplomatik so'z tanlashning ham menimcha nimasi yo'q, foydasi yo'q. Gazetalarda ham hozir xususiy gazetalar oldinda, lekin ular ham ko'proq ko'ngilochar dasturlar bilan oldinda. Shunday emasmi? U yerda masalan Rossiyani kanallar bilan solishtirsangiz, bu yerda Rossiyada har bitta kanalda juda ham bir qizigan bahslarni ko'rasiz, siyosiy bahslar. Ana shunday haqiqatdan bahs yoki bir fikrlar turfaqilligini sezadigan dasturlarni men ko'rmayman O'zbekiston televideniyasida. Lekin nima deb o'ylaysiz? Bu odamlarni ko'proq shu
xususiy kanallarga o'tib ketishini sababi umuman auditoriya hozir ko'proq ko'ngilochar ko'rsatuvlarga qiziqishi borligidan emasmi? Bugun faqat bizda emas, boshqa davlatlarda ham shunday emasmi? Yo'q, O'zbekiston xalqiga jiddiy ko'rsatuvlarni baribir auditoriyasi kamchiligini tashkil etmaydimi? O'zbek auditoriyasiga anora jiddiy ko'rsatuvlar taklif etilmayapti. Chuqur tahliliy ko'rsatuvlar taklif etilmayapti. Biz ularga bermayotgan narsamizni ularga kerak emas deb hisoblayapmiz. Hamma narsa mana hozir aytayapmiz, gazetalar o'lyapti. Gazetalar o'lmayapti, platforma, format, ya'ni gazetalarni qog'ozda o'qiydigan odamlar kamaygan. New York Times, Washington Postni hali ham odamlar o'qiyapti. Saytda o'qishyapti bugun. Yoki boshqa bir programmalar orqali o'qishyapti. Ya'ni qo'lda qog'oz bilan emas. Sifatli informatsiyaga talab hech qachon o'lmaydi va O'zbekistonda afsuski, O'zbekiston tarixida, zamonaviy tarixda ayniqsa erkin davrlar bo'lmagan jurnalistik. Agar hozir ochilgan bo'lsa, nisbiy erkinlik bo'lsa, mana shu erkinlik kengayish uchun hammamiz hissa qo'shishimiz kerak. Va bu hissa albatta sifatli informatsiya. Sifatli informatsiyagina hozir O'zbekistonni bir joydan ikkinchi joyga siljitishi mumkin. Albatta, odamlarga ko'ngil ochar dasturlar kerak, lekin juda yaxshi informatsion dastur ham kerak. O'zbekiston juda ham yosh davlat. Bugungi yoshlar haqida qanday fikrdasiz? O'zbekistonda, masalan, o'rtacha aholining katta qismi 28-30 yosh orasidagilar. Ya'ni o'zgarish qilishga qodir, yangiliklarni xohlasa xohlamasa qilishlaydigan, juda aqlli yoshlar. Men har doim aytaman, O'zbekistonni yoshlar qutqaradi. Hozir O'zbekiston qiladigan eng katta xato mana shu yoshlarni global tarmoqdan uzib qo'yish yoki global jarayonlardan uzib qo'yish yoki ularga qo'shmaslik yoki qandaydir bir global jarayonlarga, deylik, mana global tarmoqlardagi jarayonlarga, ijtimoiy tarmoqlar yoshlarga o'zlari uchun qaror qilish va qoqilish va qoqilib o'rganish imkoniyatini berish kerak. Hozir nima yo'qmiz? Internetga masalan erkin kirib bo'lmaydi bu mamlakatda. Bloklash davom etyapti. Bloklangan mamlakat internetga kira olmaydigan mamlakat, afsuski erkin emas. Bu, deylik, tashqaridan qaraganda mana hozir investorlar haqida gapiryapmiz. Agar investorlar O'zbekistonda biror bir odam bilan Skype yoki Facebook orqali bog'lana olmasa, nima uchun bu yerga kelishi kerak? Jahon banki, xalqaro valyuta boshqarmasi majlislar o'tkaza olmasa, o'zining katta-katta sistemalarga kira olmasa, qanday qilib ishlaydi? Albatta, jurnal O'zbek Telekom bu borada ko'p savollarga. Lekin O'zbek Telekom bu savollarga javob bera olmayapti ham. Va'dalar ham, bu va'da ustiga va'da berayotibdi, yaqinda tezlashadi. Mamlakat ichida ham sarmoya qilishga moyil odamlar juda ham ko'p. Ularning ishi internet bilan chambarchas bog'liq. Hozir O'zbekistonda kuniga milliardlab zarar ko'rilayotgani shubhasiz. Chunki xalqning mayli, bizga suv havoni kerak. Albatta, O'zbekistonni dunyo bilan bog'lab turgan internet bo'lishi mumkin, lekin o'zbekistonliklarni bir-bir bilan bog'lab turgan ham internet, ya'ni bu juda ham katta zarar. Bizdan so'rashadi, nimaga hadib xorijiy sarmoyadorlar haqida gapiraverasizlar? O'zimiz ham sarmoya kiritmoqchimiz, lekin bizga yo'l qo'yishmayapti deb aytaylik, Xorazmdan, Farg'onadan, Samarqanddan bizga yozishadi. Haqiqatan o'zimizda salohiyat bu yerda juda kuchli. O'zimizni tadbirkorlarda, o'zimizning O'zbekistondagi ishbilarmon odamlarning hozir mana hozirgi erkinliklar ularga berilsa va ana o'sha xorijiy investorlarga ko'rsatilayotgan imtiyozlar ularga ham ko'rsatilsa, berilsa, ta'minlab berilsa, o'zimizda juda katta salohiyat. O'zimizning odamlar, tadbirkorlar, ya'ni prezident ham aytdi-yu, har bir tadbirkorni boshimda ko'tarib yuraman deb. Shuning uchun investorlar deyapmizmi? Haqiqatdan investorlarga yo'l ochib beraylikda. Faqat sherlar o'qib investitsiya kerak deb biz birovni ko'zini bog'lay olmaymiz baribir. Bu yerda xalq bilib turibdi nima bo'layotganini. Temirni qizig'ini og'iz bo'shatib turish kerak-da. Hozir foydalanib qolish kerak va hozir davom ettirish kerak o'sha narsani va bunda jurnalistikani roli juda ham katta. Va umuman mana muammolarni olib chiqishda ham ba'zi bir jurnalistlarda yoki ba'zi bir saytlarni muxbirlarida bir yoqlama o'rganishlar kuzatiladi yoki voqeani zakaz buyurtma materiallar bo'lib qoladi. Juda keng tarqalgan holat. Buyurtma materiallar xorijda ham bor, hamma joyda bor. Sizlarda qanaqa bu vaziyat? Bu endi jurnalistni vijdoniga bog'liq. Birinchi o'rinda va qaysi dargohda siz ishlaysiz, qaysi vositada ishlaysiz? Aytaylik, BBC'da bu bizning miyamizga quyiladi bu narsa. Betaraflik va xolislik. Odamlar, o'quvchilar tushunib oladi kimdan informatsiya olishni. Agar siz sezsangiz, mana shu yerda buyurtma ketyapti ekan,
desangiz, uni keyin siz o'qimaysiz yoki unga ishonmaysiz va buyurtma bo'lmagan xolisona informatsiyani qidirasiz, xolisona maqolani qidirasiz. Haqiqatdan jurnalist jon kuydirib sizga haqiqatni yetkazib bermoqchi bo'lyaptimi yoki hech bo'lmasa faktlarni yetkazib bermoqchi bo'lyaptimi? Buni o'quvchi o'zi o'z ongiga qarab tanlab oladi. Lekin afsuski hozir biz fake news, fake soxta xabarlar zamonida yashayapmiz. Lekin ularning menimcha umri uzoq emas. Fake news hech qachon uzoqqa yetmaydi. Baribir u ochilib qoladi va ochilyapti ham. Umid qilamizki, u bu zamon tez oxiriga yetadi. Lekin odamlarning anglash nima to'g'ri, nima noto'g'ri ekanini anglash xususiyati, salohiyati juda katta. Uni past baholamaslik kerak. Past baholamaslik kerak. O'zbek matbuotida hozir shunaqa vaziyat yuzaga kelyapti. U to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Erkin xususiy nashrlar, xususiy matbuotlar, xususiy saytlar bergan informatsiyaga ko'proq aholi ishonib qolyapti. Bu yerda balki ularning maqsadi xalqni aldash emas hamdir, lekin tezkorlik uchun, hozir raqobat kuchaygani uchun ba'zi agentliklarda tezkorlik, mana shu tezkor xabar tarqatish degan bir usul ham rivojlanyapti va bu g'arbda ham bor. Lekin masalan BBC o'zbekda, BBC da umuman aytiladiki, hech qachon birinchi xabar tarqatish bizning prioritetimiz emas. Haqqoniy xabar tarqatish. Mayli boshqalar tarqatsin, aniq xabar tarqatish. Ya'ni boshqalar tarqatsin, ketsin u birinchi bo'lib, lekin biz kutishimiz kerak. Qachonki ikkita manbadan uni aniqlaymiz yoki bitta manba bo'lsa ham, o'zimizga ishonchli bo'lsin va vijdonimizni shu yerga savol ostiga qo'yib, haqiqatdan shu to'g'ri beryapmizmi deb ishonch komil qilgandan keyin uzatamiz. Lekin buni ham borib o'quvchi bilib oladi. O'quvchi masalan aytadi, hozir bu manba beribdi, lekin bular sal shoshiladigan, bunga ishonmasam kerak. Hozir men uzani kutay, uzada tekshirib beradi bu narsani. Haqiqatdan o'sha rasmiy manbadan olib haqiqiy faktni beradi deydida, siznikini kutadi. Baribir o'sha tomondan siz yutib chiqasiz. Yolg'on tarqatilgan xabarni umri uzoq bo'lmaydi baribir. Biz ham ba'zida bir xabar chiqadi, u yoqda shunday ichimizga sig'may o'tiramiz. Berib yuboray shuni deysizda, chunki o'zingiz ishongingiz kelyapti o'shanga. Lekin boshqa birov berib yuboradi, keyin u noto'g'ri bo'lib chiqadi. Biz kutgan bo'lamiz va keyin uni aniqlasak, aslida vaziyat sal boshqacharoq. O'shaning uchun keyin baribir bizning hurmatimiz oshadi o'shanga nisbatan. Odamlar bizni o'qigandan keyin, "Ha, bu yoqda ekan gap" deydida. O'shani o'zi tanlab oladi. Bu qanchalik raqobat rivojlansa, odamlarda o'sha tanlash qandaydir potensiali, imkoni ko'p bo'lsa, bu o'z o'rniga tushadi borib. Noto'g'ri axborot tarqatishga mas'uliyat va umuman tuhmat, birovni qoralash, shaniga dog' tushirish kabi bu narsalar albatta qonun bilan bog'liq bo'lishi kerak va qachonki mana shunday qadriyatlar sud tizimi tomonidan himoya qilinar ekan, keyingina odamlar murojaat qilishni boshlaydi sudga va o'z o'rnida jurnalistlar ham keyin ehtiyot bo'lishni boshlaydi. Tezkor xabar tarqatib birovning shaniga dog' tushirmayapmanmi yoki yolg'on gap gapirib qo'ymayapmanmi deb oldin o'ylanadi. Va bizda mana Britaniyada masalan, Amerikada ham shu libel degan keyslar, bu sudlarda haqorat juda ham kuchli hisoblanadi. Juda ham bunga millionlab siz tovon to'lashingiz mumkin, million dollarlabda. O'zbekistonda ham mana shu narsani rivojlantirish kerak. O'zbekistonda ham odamlar nima deyayotganiga ehtiyot bo'lish kerak. Siz mana hozir O'zbekistonda yurganim deyishyapman. Bizning jurnalistlar erkin bo'la olmaydi. Ularga agar qo'yib bersang, juda dahshatli ishlar qilishi mumkin. Ular xavfli ishlarga qo'l urishlari mumkin degan taraf ham bor. Lekin men ularga aytayapman, yo'q, jurnalistlarning ham xato qilishga, qoqilishga haqqi bor. Hammaning haqqi borligidek. Ya'ni biz ham qoqilib o'rganamiz. O'zbekiston jurnalistikasi ham o'ziga xos, deylik, o'sha risklarsiz rivojlana olmaydi. Va hali O'zbekistonda ham shunday holatlar bo'ladi. Meni haqorat qildi deb sudlaydiganlar bo'ladi. Mana hozir ko'ryapman, ayniqsa xususiy nashrlarda, mustaqil nashrlarda hukumat ommaviy axborot vositalarida yuristlar bor u yerda. Har bir materialni lupadan o'tkazgandek ko'rib chiqishyapti, chunki qo'rqishadi. Chunki bo'lishi mumkin. Har qanday holatda, masalan, Amerikada katta-katta tashkilotlarda bir vaqtning o'zida o'sha kompaniya, o'sha radio, o'sha gazeta o'nlab sudda ishlar ketayotgan bo'lishi mumkin. Ko'p pul sarflanadi bunga.
lekin xato qilishganida xatoni tan olishadi. Mana shu fakt noto'g'ri ketibdi. Biz mana shu kuni bergan ko'rsatuvimizda men bir hafta oldin shunday degan edim. Aniqlashimizcha nohaq ekanman. Uzr so'rayman. Agar biror bir nojo'ya narsa bo'lgan bo'lsa, javob beraman dedi. Yoki haqiqatda jurnalistlarni ishdan olishadi. Suhbatingiz uchun rahmat kattakon. Rahmat sizga ham taklif qilganingiz uchun. Maza qilib gaplashdik, gurunglashdik va davom etadi bunday muloqotlar, to'g'rimi? Albatta, davom ettiramiz. Rahmat sizlarga, kattakon. Siz ham omon bo'ling.